Mini futbol stadionlarining qurilishi, ya'ni sun'iy gazon qoplamalarini o'rnatish va basketbol, voleybol, tennisning kort, yugurish maydonchalari uchun yo'laklar qurib beramiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kod bilan 969 69 69, 97 kod bilan 791 48 00, 97 kod bilan 718 58 55, 93 kod bilan 569 86 09. Urgash tumani Qoramon qishlog'ida 2-qavatda joylashgan 2 xonali kvartira ayrim jihozlari bilan sotiladi. Mo'ljal 24 son umumta'lim maktabi. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 567 04 29. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani markazida joylashgan yangi qurilgan 1-2 xonali kvartiralar 10 yilga foizsiz bo'lib to'lash orqali sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 88 kod bilan 517 18 18, 99 kod bilan 561 07 77, 99 kod bilan 563 07 77. Hurmatli yurtdoshlar, xonadoningizdan chiqadigan maishiy chiqindi kommunal to'lovlarini O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 22-noyabrdagi farmoniga asosan majburiy qilib belgilangan. Shu bois qarzdorligi yuqori bo'lgan fuqarolardan qarzdorligini undirish sud orqali amalga oshirilishi uchun taqdim qilinayotganini ma'lum qilamiz. Qarzdorligingizni vaqtida to'lishingizni so'rab qolamiz. Manzil Jayhun mahalla fuqarolar yig'ini, Sheroziy ko'chasi, Mo'ljal eski paxta tozalash zavodi. Murojaat uchun telefonlar 88 kodi bilan 355 45 45, 97 kodi bilan 356 63 31. Toza hudud davlat unitar korxonasi Beruniy tuman filialiga nazoratchi kassir lavozimiga 18 yoshga to'lgan o'g'il qizlar ishga taklif qilinadi. Ish haqi ishbay usulda to'lanadi. Oylik yig'ilgan pulning 15% qo'shimcha tarzda oylik reja bajarilsa 2 million so'm rag'batlantirish maqsadida beriladi. Manzil Jayhun mahalla fuqarolar yig'ini, Sheroziy ko'chasi, Mo'ljal eski paxta tozalash zavodi. Murojaat uchun telefonlar 88 kodi bilan 355 45 45, 97 kodi bilan 356 63 31.